Ayni yoz faslida tog' yon bag'irlarida, soya salqin go'shalarda, oila davrasida dam olish, yoz ne'matlaridan tanovvul qilish yoqimli albatta. Ammo ayni yoz faslida polis mahsulotlari iste'moli bilan bog'liq muammolar ham uchrab turadi. Ana shunday holatlarning oldini olish maqsadida Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan dolzarb 15 kunlik e'lon qilingan. Uning doirasida Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida qilinayotgan ishlar xususida muxbirimiz so'z yuritadi. Yangiyo'l tumanining umumiy yer maydoni 29 ming gektarni tashkil etadi. Shundan 18 630 gektardan qishloq xo'jaligi maqsadlarida foydalaniladi. Tabiiyki, mahsulot sifatini ta'minlash ko'p jihatdan tuproqning unumdorligi, karantin ostidagi obyektlardan xoli ekanligiga bog'liq. Baraka zamin fermer xo'jaligi Yangiyo'l tumanining Qoratepa mahallasida joylashgan 5,5 gektar maydonni tashkil etadi. Bu yerda tarvuz qovundan tashqari boshqa qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ham uchratish mumkin. Mahsulot sifati va xavfsizligi esa doimiy nazoratda. Qo'llarimiz, tarvuzlarimiz kasal bo'lmasligi uchun karantin inspektorlari bilan ish olib boramiz. O'zlari kelib tekshirib ko'rib berib ketishadi. Agar kasallik chiqadigan bo'lsa, ular zudlik bilan kelishib, tavsiya berib, qovun tarvuzlarimizni bariglardan olishib, borib o'zining klinikalarida ko'rib, shunga kerak dorilarni tayyorlab berishadi. Biz olib kelib, ular sepamiz. Mutaxassislarning aytishicha, qovun pashchasi o'ta xavfli karantin obyekti bo'lib, u qovunga ayni gullagan davrda zarar yetkazar ekan. Xavf o'z vaqtida bartaraf etilmasa, og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Mana Baraka zamin fermer xo'jaligida ekilgan qovunlarni tekshirib ko'rdik. Monitoringni o'tkazdik. Bunda hech qanday qovun pashchasi karantin bo'lgan zararlarni aniqlanmadi. Toza yetilgan mahsulot. Qovun pashchasining xavfli darajasi shundaki, uni gullash vaqtida zarar yetkazadi. Gullayotgan vaqtida kichkina bo'lib tutgan vaqtida ichiga o'zini tuxumini qo'yib ketadi va qovun kattargan sayin qovun bilan qo'shilib lichinka ham kattaraveradi. Dolzarb 15 kunlik doirasida Yangiyo'l tumanidagi barcha qovunzorlar monitoring qilindi. Pishib yetilgan qovunlardan namunalar olinib, dalaning o'zida laboratoriya tekshiruvlari o'tkazildi. Tegishli tartibda namunalar olib, diagnostik ekspertiza o'tkazdik. Ekspertiza davomida qovun pashchasi aniqlanmadi. Ekspertiza o'tkazilganligi to'g'risida tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirib, inspektorga xulosalar chiqarib beramiz. O'rganishlar davomida fermer xo'jaliklari xavf solishi mumkin bo'lgan zararkunanda va kasalliklardan ogohlantirildi. Agar shunday holat aniqlansa, qanday chora ko'rish kerakligi tushuntirildi.